Assalomu alaykum. Bugun siz bilan 2026 yilgi Chevrolet Cobalt haqida gaplashamiz. Cobalt nomi ilk bor 2004 yilda taqdim etilgan va qisqa vaqt ichida budjet sedan segmentida mashhurlikka erishgan. 2026 modeli esa zamonaviylashtirilgan dizayn va yaxshilangan texnologiyalar bilan yangi bosqichga chiqmoqda. Tashqi ko'rinishda avtomobil yanada agressiv va sportchi ruhda. Old qismida keng radiator panjarasi, ingichka LED faralar va aerodinamik bamper joylashgan. Yon tomondagi silliq chiziqlar mashinaga zamonaviy ko'rinish beradi. Ichki salon esa keng va qulay bo'lib, 5 o'rindiqli. Markazda katta sensorli ekran, Apple CarPlay va Android Auto qo'llab-quvvatlashi, raqamli panel hamda ko'p funksiyali rul mavjud. Texnik jihatdan 1.5 litrli benzin dvigateli taxminan 120 ot kuchi ishlab chiqaradi. Ayrim bozorlarda turbo versiyasi ham taklif qilinishi mumkin. Avtomat yoki mexanik uzatmalar qutisi bilan birga yoqilg'i tejamkorligi ham yaxshi darajada. Shaharda yumshoq yurishi va xizmat xarajatlarining pastligi uning asosiy ustunliklaridan biri. Raqobatchilar sifatida Toyota Corolla va Hyundai Elantra kabi modellarga qarshi turadi, ammo Cobalt narx jihatidan ko'proq qulaylik beradi. 2026 modelining taxminiy narxi bozorlarga qarab o'rtacha segmentda bo'ladi.